Assalomu alaykum do'stlar. Dunyodagi eng katta aholi yashamaydigan bo'm-bo'sh arvoqlar shahrini eslatuvchi shahar Xitoy mamlakatida joylashgan. Bu shahar Mongoliyaga yaqin hududda joylashgan bo'lib, Kangboshi viloyatidagi Ordos shahridir. Bundan 20 yil avval Xitoyliklar bu hududda yer ostida juda katta ko'mir zaxirasini topib olishadi. Ko'mir savdosi orqali benihoyat boyib ketgan Xitoy davlati mana shu cho'l hududda 1 million aholiga mo'ljallab katta shahar qurishni boshlaydi. Qurilish 2001-yilda boshlangan edi. Xitoy hukumati bu yerda go'zal shahar qurib, odamlarni jalb qilmoqchi bo'lgan. Lekin bu yerga hech kim hali ko'chib kelishga shoshilmayapti. Shaharning kattaligi 350 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Bugungi kunga kelib, bu shahar dunyodagi eng katta arvoqlar shahrini eslatadi. Shahar ko'chalarida bironta jon yo'q. Ofis va savdo markazlari bo'm-bo'sh. Ko'p qavatli uylar o'z egalarini kutmoqda. Ko'chalarda svetoforlar o'chib yonib ishlab turibdi. Lekin yo'lni kesib o'tadigan piyodalardan darak yo'q. Faqat ba'zan kam hollarda ko'cha supurib yurgan shahar farroshlarini uchratish mumkin xolos. Shaharda farroshlikdan boshqa ish ham yo'q. Shahar kutubxonasi va tarix muzeyi joylashgan katta bino eshiklariga ham qulf osilgan. Lekin oyna orqali muzey ichidagi qimmatbaho jihozlar ko'rinib turadi. Bu shaharda odamlar yashashi uchun hamma sharoitlar bor. Magazinlar, istirohat bog'lari, osmonupar binolar, ko'chalarni esa tarixda xon davrida juda e'zozlangan bahaybat otning haykali va juda irodali, chidamli bo'lgan ulkan tuyalarning oltin rang haykallari bezab turibdi. Shahar markazida bir poda otlarning yugurib ketayotgani aks etgan haykallar ham bor. Ko'chalarda yangi minilmagan velosipedlarni uchratish mumkin. Ularni birov o'g'irlab ketmagani odamni hayron qoldiradi. Hatto ularni hech kim qo'riqlamaydi. Istirohat bog'ida baland charxpalak o'z mijozlarini kutib turibdi. Hozircha bu charxpalakni eskirib qolmasligi uchun mexanizmlarini yog'lab turishadi. Shaharning o'rtasidan daryo oqib o'tgan. Bu daryo shaharni ikkiga ajratib turadi. Daryo qirg'og'ida gigant Buddha haykali bor. Bu shaharda insoniyat fojia tufayli qirilib ketgani haqida fantastik kinolar suratga olsa ham bo'ladi. Shaharda hech kim yashamasligiga qaramay, ko'p qavatli uylarda isitish batareyalari ishlab turadi. Uylar ichi sovuq emas, issiqqina. Faqat shaharning ayrim yerlarida odamlar yashaydi. 1 million aholiga mo'ljallangan shaharda hozircha 10 odam yashaydi xolos. Bu shahar hech kim yashamasligiga qaramay, butun shahardagi uylar badavlat odamlar tomonidan investor va yirik fondlar tomonidan arzon narxda keyinchalik sotish uchun sotib olingan. Shahar moliyaviy qobiq ichida qolib ketgan. Shahardagi bo'm-bo'sh kvartiralarda hech kim yashamasa ham, hammasi sotib bo'lingan. Endi faqat bitta muammo qolgan. Bu uylarni sotib olgan ishbilarmonlar ularni yana ham qimmatroq sotish yo'llarini qidirishmoqda.